samarqanddan uzoqlashmaymiz kuni kecha ijtimoiy işte tarmoqlarda demak samarqandda bir yigit ko'chada ketayotgan kishini yuziga tepgani videosi keng uh, tarqaldi va ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi samarqand shahar ichki ishlar xodimlari tomonidan bu holat o'rganilib ushbu huquq buzarlikni sodir etgan va jarayonni tasvirga olgan shaxslar aniqlandi samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining xabar berishicha voqea 24 yanvar kuni soat taxminan o'n to'qqizlarda samarqand shahri qo'shchinor mahallasida sodir bo'lgan ikki ming yettinchi yilda tug'ilgan voyaga yetmagan ya'ni maktab o'quvchisi mahalladoshi bir ming to'qqiz yuz oltmish sakkizinchi yilda tug'ilgan fuqaroning yuz qismiga tepib hodisa joyini tark etgan holatni esa ikki ming oltinchi yilda tug'ilgan shaxs tasvirga olib ijtimoiy tarmoqlarga tarqatgan holat yuzasidan huquqbuzarlik sodir etgan shaxsning ota onasiga nisbatan o'rnatilgan tartibda hujjatlar rasmiylashtirilmoqda shuningdek bo'lib o'tgan hodisa maktab rahbariyati ishtirokida ham muhokama etilgan ma'lumotlarga qaraganda yoshi 54 to'rtta bo'lgan shaxsning hech bir sababsiz yuziga tepgan 15 yoshli yigitcha sport bilan shug'ullanib kelgan umid qilamizki bu zo'ravon sportchiga uning murabbiylari ham tushuntirish ishlarini olib borishadi ya'ni sport bu kimgadir zo'ravonlik qilish emas avvalo sog'liq uchun ekanligini anglatishadi yana shuni ham aytmoqchimizki mazkur huquqbuzarlik jinoyat ishlari bo'yicha samarqand shahar sudida yopiq tarzda ko'rib chiqilmoqda va chiqarilgan hukm haqida dasturimizning navbatdagi sonida xabar beramiz